بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الله sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni darajalarga, martabalarga ko'tarur. Mujodalar surasi 11-oyat. Ibn Abbos radhiyallohu anhu olimlarning darajasi ilm olmagan mu'minlarning darajasidan 700 daraja yuqoridir. Har bir darajaning orasi 500 yillik masofadir. Bu haqda ham Qur'onda ayting, albatta biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi degan oyati buni ham tasdiqlaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Ilmdan bir bob o'rganib tong otirishing 100 rakat namoz o'qishingdan afzaldir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam yana bir hadislarda aytadilarki, kishi ilmdan bir bob o'rganishi uning uchun dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam yana bir hadisda aytadilarki, ilmni Chinda, ya'ni Xitoyda bo'lsa ham o'rganinglar. Ilm deganda umumiy tushunish lozimki, insoniyatga foydasi tegadigan va taraqqiyotimiz va insonlarning mushkilini oson qiladigan, og'irligini yengillatadigan va foyda qiladigan ilmlarni o'rganish biz musulmonlar uchun albatta juda muhimdir. Va bu hadisda qanchalik ham hozirgi vaqtimizda amal qilishimiz juda ham zarur ekanligini taqozo qilib turibdi. Har bir musulmon zamonaviy ilmlarni ham, tillarni o'rganishi ham juda ham zarur. Bu haqda juda ko'p hadislar ham rivoyat qilingan.